4 million USD'miz akkauntimizda bor. Bor yo'g'i 4 million 4997 USD bor bolalar, keling, mana shuni to'rtta to'rtga to'g'irlab qo'yamiz. Nima ochamiz? Bitta 540 nima ocha olasiz? To'rtta to'rtga to'g'irlamaysiz. To'rtta to'rtga nimaga to'g'irlamayman? Man shunaqangi to'g'irlayman, siz 4450 to'g'irlab bo'lib qo'yasiz. qoladi. Man shunaqangi to'g'irlayman, siz to'g'irlab qo'yasiz. Misol deylik, hozir 500 USD ishlatsak qancha qoladi? 500 ishlasangiz 4450, 4400, 4 million 4400 bo'ladi. Vallahi 4 mana million hozir. 400. Ozgina USD ishlatamiz. 1971, 1977. 77. 500 Hozir yana 500. endi qancha USD ishlatishimiz kerak? 50 USD ishlatsam Hop, 47 4 qoladi. 440. 40 qoladimi? O! Endi 300 qarab ishlating, turing. 300 300 USD ishlataman. Ko'rasizlar, ular original, bolalar original. Vallahi 120 da bor jinni o'zi. qilaman hozir. Hamma montaj. Akkauntniki bor, nimada? Personaj. Ha, o'shani olmoqchiman. Nechta olaman? Uchtami? Ana. Wow. Qalay bolalar, USDni raqam. Endi qalay bolalar? O'zi ham ko'rmagan bunaqa. Mana shu bola Zaynab akam bor, chopib boraman. Original emas bu, kardinal. Kardinal original bunaqa bunchalik darajada anaqa emas. Ey.